Yomonda bular. Odam xumor tutib ketdi, dadamni osib qolganmikin? Nima qilyapsan? Ay, eshitma yozilmagan kechida nimani o'qiyapsan? Ustozing rosa yomonladi. Yaxshi o'qimayapsan ekan maktabda. Bor kundaligingni olib chiq. A o'tir, mana kun. Mana adabiyotdan 2 olgansan. She'r yodlash. Qaysi she'r edi, ayt. Oh, akam akanim. Onajon o'lcham. Rimni alishmasman betapoyangga. Ey, nima bunaqa aytyapsan? Vatan tuyg'usi bor. Ha, mana bir yaxshi ijro qilyapsan. Nimaga 2 qo'ygan hayronman. Hop, matematikadan ham 2 olsan. Karra-karrani bilmaysanmi? 2 kere 5 nechi? 10. 3 kere 5. 10. E mol 15 bo'ladi. Qanaqa 10? 3 kere 7. 10. E 21 bo'ladi. Nima faqat 10 deyapsan? 10 oson bo'lyapti-da. Mana biologiyadan hayvonot olamidan ham 2 olgansan. Qaysi hayvonni o'tuvdinglar? O. O. Ey, itni o'tuvdinglar, itni bilmadingmi, ey? O. Ya endi kerak emas. Ya o'qituvchingga aytish kerak edi. Sen kamida miyav degansan, sharmanda qilmading. O. Iflos, nof chekuvdingmi? Yo chekuvdim, yutib yubordim. Bang.